ovozimni yozib oldi bir kishi. Suratkash, suratga oldi turishim. Yaxshiyam ko'rinib turmas ularga. Seni ichimdan yaxshi ko'rishim. Yomon sharoitda unmaydi urug'. Bu gap o'simliklar ilmiga oid. Men sening haqingda o'ylashim uchun faqat ichimdan bordir sharoit. Betob edim bir zum ko'zimga boqib, shifokor tekshirdi yurak urishim. Ichimni yorib, bilmadi jarroh seni. Ichimdan yaxshi ko'rishim. Hali manzilingni aytmading durust. Aytmadim o'zimning qayda turishim. Ishqilib, Xudoga ayon bo'lsin-da seni. Ichimdan yaxshi ko'rishim.